Tobora armonga aylanadigan insoningni borgan sari orzusidagi insonga aylanishga harakat qil. Давай, все, o'zingni ko'tar. Borgan sari orzusidagi insonga aylansang, o'shanda ko'rinadi kim kimni yo'qotgani. Bilaman, nasring yo'q, ishing yurishmayapti, lekin ishon, bir kun kelib hammasi zo'r bo'lib ketadi. O'shanda shuning uchun ham siqilib yurgan ekanman-da deb kulib qo'yasan. Eringiz sizga xiyonat qilyaptimi? Qaynonangiz zulm qilyaptimi? Hech kim sizni eshitmayaptimi? Unda ularga o'zi kabi munosabatda bo'ling. Xiyonatga xiyonat, eshitmaganga eshitmagan. O, zo'r, zo'r, zo'r. Hamma motivator, hamma aqlli, bilimdon, oilashunos, ershunos. O'zbekistonda oddiy odam qolmadi manimcha. Bilasizmi, inson boshiga turli xil qiyinchiliklar keladi. Lekin bu qiyinchiliklar sizni egadi, bukadi, lekin so'kmaydi. Shunday ekan, siz ham hayotda hech kimni so'kmang, urushmang, asablaringizni saqlang. Nima qilyapsan? Mol, kamera turibdi, kamera. Video yomon ko'riqor, kelgan vaqtingni qara. Trend olgani qo'ymaysanlar. Kelmaydi-da endi, kelmaydi. Shuncha qilgan ko'zing tiqtay. Taniq.